Ey ko'ngil bunchalar g'am sela qaydan. Daraxtlar gullagan shunday go'zaldam, gullagan bog'larda xazonga ne bor? Bahorda ham baxtsiz bo'larmi odam? Ey yor, sizga berdim gulgun faslimni. Ey yor, sizga berdim ko'nglim aslimni. Bahorning bog'lari kuzga taslimmi? Gullamoq faslinda so'larmi odam? Men endi begona. Meni qo'yingiz. Boqsam ko'zlarimga sig'mas bo'yingiz. Bir kun o'ldirmasa edi kuyingiz. Didor uchun jonni to'larmi odam? Bahorda ham baxtsiz bo'larmi odam? Gullamoq faslinda so'larmi odam?